Ziyo Medya Markazı takdim etadi. Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Ziyo Media markazining O'zbekiston telekanali orqali efirga uzatilayotgan E'tiqod mustahkamligi yo'lida ruknidagi turkum ko'rsatuvlarining navbatdagi soni yana faizli xonadoningiz mehmoni. Dunyo yaralibdiki, tinchlik va osoyishtalik bashariyat uchun yaratganning eng buyuk ne'matlaridan biri bo'lib kelmoqda. Chunki osuda hayot, yaratuvchanlik va farovonlik umuman barcha ezgu maqsadlarning ro'yobi eng avvalo shu ne'matga bog'liq. Shuning uchun ham qadimdan barcha xalqlar tinchlikni asrash uchun moli va joni bilan kurashib kelganlar. Ammo voqelik tinchlikni ko'plab mamlakatlar uchun hali hanuz orzu bo'lib kelayotganini ko'rsatmoqda. Mutaxassislar tinchlikka rahna soluvchi omillarni turlicha keltirishadi. Davlatlar o'rtasidagi nizoli vaziyatlar, fuqarolik urushlari, milliy va etnik nizolar, tabiiy ofatlar. Lekin bu omillarning ichida bugungi kunda eng xatarli va har qanday davlat tinchligi, osoyishtaligi, hatto kelajagi uchun jiddiy xavf solishga qodir bo'lgani diniy ekstremizm, terrorizm va aqidaparastlik omili ekani har bir sog'lom fikrli inson tan olmoqda. Ilk o'rta asrlardan to hozirgi kunimizgacha islom dinini niqob qilib o'zlarining manfur qilmishlarini din bilan bog'lab minglab insonlar yostig'ini quritgan oqimlar, guruhlar, mutaassib shaxslar ko'plab topiladi. Bunday mutaassib terrorchi oqimlarning paydo bo'lishi, ularning manfur ishlari va ulardan saqlanish zarur ekanini diniy ko'rsatmalarda ham ochiq-oydin bayon etilgan. Jumladan, hadis-i sharifda payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummatim yaqinda 73 firqaga ajraladi. 72tasi do'zaxda va bittasi jannatdadir deganlar. Payg'ambar alayhissalom vafotlardan hech qancha vaqt o'tmay, ayrim kishilar din masalasida g'uluvga ketib, ya'ni haddan oshganlari uchun turli fitna va nizoli holatlar kelib chiqa boshladi. Bugungi kunda din bayrog'i ostida talonchilik va bosqinchilik, terrorchilik va qo'poruvchilik harakatlari sodir etilayotgani hech kimga sir emas. Hozirda terrorchilik miqyosining kengayishi xavfi yanada yaqqolroq ko'zga tashlanmoqda. Yoshlar mamlakatning tayanchi, ertangi kunidirlar. Ularning bugun qanday kamol topishlari, qanday g'oya va fikrlar ta'sirida voyaga yetishlari vatanimiz kelajagi uchun muhim ahamiyatga egadir. Bugun ayrim g'alamiz kimsalar o'zlarining g'arazli niyatlariga erishish uchun yoshlardan foydalanishga harakat qilmoqda. Ularni turli yolg'onlar bilan o'zlarining puch g'oyalari ta'siriga tushurmoqda. Buning natijasida ayanchli oqibatlar kelib chiqmoqda. Fikrlarimizdan anglaganingizdek, bugungi ko'rsatuvimizda dunyo aholisiga, xususan
Yoshlarni yo'ldan og'dirishga urinayotgan aqidaparast oqimlar ularning maqsad muddaolari mavzusida so'z yuritishni niyat qildik. Hammangiz Allohning arqonini Qur'onini mahkam tuting va turli firqalarga bo'linib ketmang. Oli Imron surasi 103. oyat. Ogohlik barcha davrlarda har bir ongli insondan talab qilinadigan muhim xislatdir. Butun jahon bo'yicha globallashuv, har tomonlama taraqqiylashuv asri deb tan olinayotgan bugungi kunimizda esa ogohlik va hushyorlikning zarurati har qachongidan ham yuqori. Boisi so'nggi paytlarda jahon maydonida ro'y bergan ulkan ijtimoiy siyosiy o'zgarishlar, olam mafkuraviy manzarasining tubdan o'zgarishi, inson qalbi va ongini egallash uchun jiddiy kurashlarni yuzaga keltirmoqda. Bunday kurashlar har doim ham oshkora ko'rinishda bo'lmay, xilma-xil makkor g'oyalar, o'ziga rom etuvchi balandparvoz chorlovlar, jozibali shiorlar tarzida namoyon bo'layotgani ham ayni haqiqat. Boylik, hukmronlik va shaxsiy manfaatni umum insoniy prinsiplar, demokratik me'yorlardan ustun qo'yuvchi bunday kuchlarning tahdididan hech kim yiroq emas. Ularning yolg'onlarga aldanib, mustaqillikni qo'ldan bermaslik, qaramlik va qullikka duchor bo'lmasi uchun bugun har bir insondan loqaydlik va befarqlikka barham berish, sezgir va hushyor bo'lib yashash talab etiladi. Ularga yer yuzida fasod, buzg'unchilik qilmangiz deyilsa, ular albatta biz isloh qiluvchilarmiz deydilar. Ogoh bo'lingki, aynan ularning o'zlari buzg'unchilardir. Lekin buni o'zlari sezmaydilar. Baqara surasi 11-12 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Va iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Ularga yer yuzida buzg'unchilik fasod qilmangiz deyilsa, ular biz isloh qiluvchilarmiz deyishadi. Ogoh bo'lingki, ular aynan buzg'unchilardir, lekin buni o'zlari sezishmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karim Baqara surasi 11-12 oyatida ushbu ma'nolarni zikr qilib o'tgan, bayon qilib o'tgan. Islom dini bag'rikenglik, totuvlik, mehr-oqibat dini bo'lib, lekin bu dinni ba'zi bir toifalar o'zlarining g'arazli maqsadlari yo'lida foydalanishmoqda. Din shiorlarini o'zlariga niqob qilib, buzg'unchilik, g'arazli niyatlari, o'zlarini manfur niyatlari, hokimiyatga intilish, qo'poruvchilik, qon to'kishlik, birovlarning mol-mulkini o'zlashtirish kabi ishlarga din nomidan harakat qilishmoqda. Albatta, bu ularni qiladigan buzg'unchilik ishlari, ularni manfur niyatlari. Lekin bizning dinimiz tinchlik dini, bag'rikenglik dini. Alloh taolo Qur'oni Karimda yer yuzida fasod qilmangiz deyapti. Aynan yerni buzilishi, oilalarni parokanda bo'lishi, jamiyatni tanazzulga uchrashi mana shu fasod ishlar bilan, buzg'unchiliklar bilan bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'oni Karimda fasod qilmaslikka buyuryapti. Lekin ular biz isloh qiluvchilarimiz deyishadi. Ogoh bo'lingki, ular aynan buzg'unchilar, lekin buni o'zlari sezishmaydi. Aynan hozirgi kundagi butun dunyoda kuzatilayotgan aqidaparastlik, ekstremizm, terrorizm kabi xurujlarni, yomon ishlarni, fasod ishlarni amalga oshirayotganlar, biz qilayotgan ishimiz to'g'ri deyishadi. Lekin islom dinini aynan sof ekanligi, islom dinini aqidasiga, islom dinini mohiyatiga teskari zid ish qilishadi. Bizning dinimiz bag'rikeng din, bizning dinimiz tinchlik dini. Shuning uchun ham fasod ishlarini hech qachon dinimiz yoqlamagan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam tilidan ham qo'lidan ham boshqalarga azor bermagan kishi musulmondir degan hadislarga muvofiq bizning dinimiz
Hiç bir kişiye azar berişlik. Hatta ki kolu bilen hem, tili bilen hem, hatta ki işara bilen hem azar berişlikten kaytaradı. Ekstremizm her kendi başka fikirlerini rad etedi. Özlerini, gayelerini, mafkuralarını başkalarına mecburen sindirişe ekstremistler hareket kılışadı. Bu aynen özlerini biz doğrumuz degen bir fikirden, iddiadan gelip çıkıp özlerini, gayelerini sindirişe hareket kılışadı. Lekin bizim dinimiz buzgunca din emez. Bizim dinimiz buranın kanun, nahak tokadigan din emez. Buraya yamanlık kıladigan din emez. Belki bizim dinimiz bağırken. Aynen akideparastlikni, ekstremistik gayelerini, terörizmini havfı şundaki ne fakat halklarının ortası da, ne fakat cemiyetin ortası da, belki başka din vekillerinin ortası da hem keskinlikini kelip çıkaradigan, nizaların uruğunu sepadigan hareketler, demek bu yamanlık, fasad işlerden ekenliğini koruşumuz mümkün. Aynı günde yurtimiz tinç, halkımız farovon, mana dini amellerini, mumun musulmanlar erkin becerip geliş yaptı. Bu kullarını elbette bu nimetlerini kadrege yetişimiz, farzantlarımızı hem bunu talimini verişimiz. Farzantlarımızın aldığı da otoananın burçları var ki, farzantımızın fikride bir selbi inerse, hatta harekette bir buzgunçiliği gayesi közge korunadigen, sezilediğin bulsa, elbette onge lakayt bulmasligimiz gerek, bir etibar bulmasligimiz gerek. Eğer biz etibarsızlık kılsak, lakaytsizlik kılsak, ertege keç buluşluğu mümkün. Düşmanlardan korkma. Narı varsa, ular seni öldürüşü mümkün. Dostlardan korkma. Narı varsa, ular senge hıyanat kılışı mümkün. Befarq adamlardan korq. Ular seni öldürmaydı ham, satmaydı ham. Fakat ularning jim ve beparvo qarab turishi tufayli yer yuzida xiyonat ve qotilliklar sodir bo'laveradi. Donolar bisotidan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambarimiz Rasulullah sallallohu alayhi va sallam mu'min kishi o'zi to'q bo'la turib, qo'shnisini och qo'ymaydi deb marhamat qilganlar. Ushbu hadis mazmunidan anglashimiz mumkinki, mu'min kishi hamisha o'z qo'ni-qo'shnilari, mahalladoshlari holidan xabar olib turishi, ularning qayg'u-g'amlaridan ham, quvonch-shodliklaridan ham ogoh bo'lib turishi lozimdir. Aksincha, bir-birlarining holati, muammolariga befarq qarash, bepisand bo'lish chin mu'minga yot tushunchadir. Bu borada Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning musulmonlar bir jasad kabidir. Agar uning bir a'zosi kasal bo'lsa, qolganlarni istima oladi deya ta'kidlaganlari chuqur mushohadaga chorlaydi. Bir a'zoning kasalligi boshqa a'zoga ham ta'sir o'tkazib, oqibatda butun tananing betoblikka duchor etmasligi uchun vaqtida unga davo qo'llash muhimdir. Insonlarning o'zaro holatlariga ham xuddi shu kabi yondoshilsa, jamiyatdagi parokandalikning oldi olingan bo'ladi. Yerda buzg'unchilik qilishni istama. Chunki Alloh buzg'unchilarni suymas. Qasos surasi 77-oyat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين صدق الله العظيم قصص سورة 77 آيات پروردگار عالم اشبو مبارك آية كريمة ده ايتدكي يير يزده فساد اشلن يعني بزغنچلكن ازلمگن Albatta Alloh buzg'unchi ishlarni qilguvchilarni, ya'ni yer yuzini fasod qilguvchilarni yaxshi ko'rmaydi, do'st tutmaydi deb Parvardigori olam mana bu oyai karimada buzg'unchilik qilishlikdan sizu bizni qaytardi. Endi ulamolarimizni bergan tafsir mo'tabar asarlardagi fikrlariga bir e'tibor qiladigan bo'lsak, bu yerda Albatta birinchi o'rinda berilgan fikr
Mümin Müslümanın ortasındaki ahl inaklik, tatuvlik bilen yaşayış. Birbirine mümin Müslüman birader bulup, birbirini süyüp, erdaklayıp, yaxşı günde yandaş bulup, yaman külleri diyen meslekdaş bulup yaşayışlık, bu dinimizin asası bir kursatması buladı. Bir biraderimizde kolumuzdan ki gençi yaxşilik kılıçlıkımız. Bir biraderimizin ağırını yengil kılıp, müşkulatını asan buluştaki sebepçi buluştakimiz, bu dinimizin asası bir kursatması buladı. Lekin afsuslar bo'lsin ki, kurrayi zemin, yan atrafımızda bir nazar saladigan bo'lsak, mukaddes İslam dinimizni niqob qilib, o'zga yurtlarga borib, mu'min musulmonlarni qonini to'kishdik. Ya'ni aynan İslam dinini o'zlariga bir qurol aslaha sifatida foydalanib, begunoh yosh kattalar bor, opalarimiz, singillarimiz bor, farzandlarimiz bor. Shularning qonini to'kishlik bu o'ta og'ir bo'lgan gunohlarga sabab bo'ladi. Afsus nadomatlar bilan tilga olishimiz kerak bo'ladiki, mana shu yaqin sharq mamlakatlarida qo'yingki, butun dunyo atrofida mana bu muborak oyi karimamizga rioya qilmaslik. Go'yoki insonlarga zarar berishlik, ya'ni butun tinch bo'lib turgan dunyoni notinch holatga aylantirishlik holatlari kuzatilayotganligini bugun o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir muborak hadis shariflarda marhamat qilib aytdilar. Bismillahir rohmanir rohim. Qala Rasululloh al-muslim man salima min lisanihi va yadihi dedilar. Ya'ni mu'min musulmon kishi kim bilasizlarmi? Mu'min musulmon kishi o'zga bir mu'min musulmon birodariga qo'li bilan zarar bermasa, tili bilan zarar bermasa, ya'ni o'zga bir birodari uni qo'lidan, tilidan salomatlik topadigan bo'lsa, yaxshilik ko'radigan bo'lsa, mana shu mu'min musulmon bo'ladi deya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Endi bir mana shu o'rinda fikr mulohaza yuritadigan bo'lsak, albatta o'zga yurtlarga borib, men musulmonman, men inshaalloh jannatiy bo'laman, dini islomni ta'limoti aslida mana bunaqa bo'ladi deb, na kattaga, na kichikka hurmat qilmasdan, aksincha bularga ayovsiz urush ochgan, yer yuzida buzg'unchilik qilgan, insonlarni nohaqlik bilan qonini to'kayotganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qaytargan buzg'unchilik ishlarini qilib yurganlar hisoblanadi. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimizki, Alloh bergan umrimiz mobaynida, Alloh bergan hayotimiz mobaynida insonlarga faqat yaxshiliklar ulashaylik. Buzg'unchilik yo'li bilan emas, aksincha yaxshi amallar bilan yashab, dini islom, shariatimiz nimaga buyurgan bo'lsa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'rtada mehr oqibatli bo'lishga, mu'min musulmon bir-biriga birodar bo'lishga da'vat qilgan bo'lsalar, aynan o'zga bir birodarlarimizga yaxshiliklar ulashaylik. Aqldek zebo sifatni ko'rdi haq insonga yeb, oqil insonlar bilan berdi jahon olamga zeb. Aql nuri birla to'ldi dunyoga ilmu hunar. Aqlsiz inson qachon bo'lg'usidir? Nafu zarar. Abdulla Avloniy. Tarixdan barchamizga yaxshi ma'lumki, dunyodagi zo'ravon kuchlar biror xalq yoki millatni o'ziga tobe etib, boyliklarini qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, birinchi navbatda uni tarixidan, o'zligidan, milliyligi va ma'naviyatidan ayirish orqali qurolsizlantirishga harakat qiladi. O'z o'tmishimizda ham bunga isbotlar talaygina. Ammo bugungi kunimizda ham ommaviy madaniyat nomi ostida madaniyatsizlikka, saviyasizlikka targ'iblar ko'payib bormoqda. Turli xil ko'rinishda namoyon bo'luvchi bunday holatlarga qarshi butkul to'siqlarni qo'yib bo'lmasligi ham ayni haqiqatdir. Ammo biz o'z davrida butun olam ahliga ma'naviyat va ma'rifatdan saboq bergan ajdodlarning avlodlarimiz, sof aqida, mustahkam iymon yo'lida kurashgan buyuklarga farzandmiz. Ma'naviyatimizga qaratilgan tahdidlardan ogoh bo'lib,
Atrofimizda ro'y berayotgan hodisalarni ongli mushohada qilish, mustaqil tafakkurga, shaxsiy fikrga, sog'lom dunyo qarashga ega bo'lish bugungi kunda har birimiz uchun g'oyatda muhim. Zero bu orqali o'zgalar qo'lida qo'g'irchoqqa aylanib qolmaslik, oila, jamiyat va vatan tinchligini saqlashga erishmoq mumkin. Ma'lumki, O'zbekiston qulay geografik nuqtada hamda yer osti va yer usti zaxiralariga boy hududda joylashgan. Bundan tashqari, azaldan sharq va g'arbni bir-biri bilan bog'lovchi karvon yo'llari ayni shu hududda kesishgan. Tabiiy qonunlarga muvofiq tarix bu yerlarni zabt etib, o'z izmiga solmoqchi bo'lganlarni ko'p ko'rdi. O'z manfaati, maqsadi yo'lida hech narsadan tap tortmaydigan g'animlarga ham guvoh bo'ldi. Ming afsuski, nafsi boshqaradigan yovuz kuchlar bugungi kunimizda ham yo'q emas. Turli yo'llar, vositalar yordamida diyorimiz tinchligini buzishga intilayotgan, odamlar orasiga adovat urug'ini sochish orqali o'z g'arazli maqsadlariga yetishni niyat qilgan yovuz kimsalarning payt boylab turganini ham inkor qilib bo'lmaydi. Ularga imkon berib qo'ymaslik esa o'z qo'limizda. Olamga ibrat ko'zi bilan boqing. Bugun Yaqin Sharq, Iroq va Suriya hududlaridagi o'zaro nizo va ziddiyatlar, qonli to'qnashuvlar, vayronkorliklarga sabab nima? Ulardan kim naf ko'rmoqda? Bu urushlar tinganidan so'ng ham qachon va qancha vaqt mobaynida mamlakat qayta oyoqqa turadi? Xalq farovonlikka erishadi. Ammo shukr, bizda tinchlik, xotirjamlik deyish bilan ish bitmaydi. Mana shunday holatlar yuz bermasligi uchun ham kurashmoq, hamisha hushyor turmoq muhim. Bu borada prezidentimizning barchani yanada ogoh va sergak bo'lishga chorlagan holda biz faqat mana shu yo'l bilangina bugungi kunning barcha tahdid va xavf-xatarlariga qarshi turishimiz, jamiyatdagi turli buzg'unchi g'oyalarga qarshi qat'iy immunitet yaratishimiz, o'zimiz tanlagan demokratik taraqqiyot yo'lida yanada salmoqli natijalarga erishishimiz mumkin deb aytganlari g'oyatda ahamiyatlidir. Ey inson, o'zing aniq bilmagan narsaga ergashma. Chunki quloq, ko'z, dilning har biri to'g'risida. Har bir inson mas'ul bo'lur, javob berur. Isro surasi 36-oyat. Bugun hayotimizni axborotlar olamisiz, aniqroq aytadigan bo'lsak, internet tarmog'isiz tasavvur qilish qiyin. Dunyo aholisining aksariyat qismi virtual olam bilan uzviy bog'langani ham haqiqatdir. Ma'lumotlarga ko'ra, AQShdagi 15-17 yoshlar o'smirlarning 85%, Kanada yoshlarining 93% internetdan muntazam foydalanadi. Yurtimizda esa 10 milliondan ziyod aholi o'rgimchak to'ridan foydalansa, ularning aksariyatini yoshlar tashkil etadi. Shunisi aniqki, dunyoning istalgan nuqtasi bilan tezkor aloqa o'rnatish, soniyalarda zarur ma'lumotlarni olish, hisobsiz keng imkoniyatlar taqdim etishda internetning ahamiyati beqiyos. Biroq, tanganing ikkinchi tomoni bo'lgani kabi bu yutuqlardan o'z g'arazli maqsadlarda foydalanuvchilar, buzg'unchi g'oyalarni tarmoq orqali betinim tarqatayotganlar va achinarlisi, tuzoqlariga o'lja ilintirishga muvaffaq bo'layotganlar soni ortib bormoqda. Hisob kitoblariga ko'ra, buzg'unchilikni targ'ib qiluvchi veb-saytlar bugun 7000 tadan ortiqdir. Sof aqida o'rniga botil ta'limotni singdirish, odamlarni e'tiqodida shubhaga qo'yish, o'zaro ixtilof chiqarish, hokimiyatga qarshi so'zlarni tarqatish, islomiy davlat qurishga hijrat, jihod va nihoyat terrorga targ'ib. Mana shular ularning haqiqiy ko'rinishlaridir. Aqida bilmagan shaytona eldir. Agar ming yil amal deb qilsa, yeldir. Sufi Ollayor. Ushbu asarda islom dini niqobi ostida paydo bo'lgan oqim va firqalarning yuzaga kelishi, ularning botil aqidalari, faoliyat uslublari, o'z zamonasida ularga nisbatan munosabat masalalari
tarixiy faktlar va asosli dalillarga tayangan holda yoritilgan. Shuningdek, ushbu asarda ahli sunna val jamoa aqidasiga binoan mazkur firqalarning da'volari puch ekanligi hujjat va dalillar bilan rad qilinib, sof dini aqidamizga yot ekanligi isbotlangan. Ayni paytda tarixiy oqim va firqalar zamonaviy dini ekstremistik harakatlar uchun o'ziga xos manbalarga aylangani, ularning ta'sirida shakllangan guruhlar faoliyatiga xos xususiyatlar qiyosiy tahlil qilinib, ijtimoiy barqaror hayotga tahdid solayotgani ochiq-oydin bayon qilingan. Shuningdek, mazkur asar aqidaparast oqimlar hamda mutaassib firqalarning tarixi, ularning botil g'oyalariga islom dinimiz asosi bo'lgan Qur'on Karim, hadis sharif, ahli sunna val jamoa yo'nalishi va Maturidiya aqidasi asosida raddiya sifatida muhim qo'llanmadir. Kitob kirish, islom dinidagi aqidaviy yo'nalishlar, fiqhi akbar kitobi, aqoidga doir qo'shimcha masalalar, islom diniga fiqhi mazhablar, islom ummatining oqimlarga bo'linib ketishi va xulosa kabi boblardan iborat. Afsuski, keyingi paytlarda soxta payg'ambarlar, imom madhiylar, Allohdan vahiy qabul qilishni da'vo qiluvchilar, g'ayb ilmidan xabar beruvchilar, soxta eshonlar oz bo'lsa-da uchramoqda. Ayniqsa, asar diniy bilimi o'ta sayoz, turli fitna fasod qo'zg'aydigan fikrlar va g'oyalarni sodda xalq ongiga singdirishga urinadigan chalasavod kimsalarga ergashib ketmasliklari uchun yoshlarni to'g'ri yo'lga solish va hushyorlikka chorlash yo'lida muhim manba bo'lib xizmat qiladi. Asar soha mutaxassislari va keng kitobxonlar ommasiga mo'ljallangan. Jaholatning yildiziga ilm orqali bolta urish bugungi kunning talabidir. Binobarin yurtimizda biz yoshlar uchun imkoniyatlar eshigi keng ochilgan. Ana shulardan foydalanib el yurt kelajagi uchun zarur bo'lgan ilmlarni egallash zimmamizdagi burchlardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'z hadis shariflarida ilm olish har bir erkak, ayol uchun farzdir deganlar. Zero hayotning nurafshonligi ilm bilandir. Bilimsizlik ortidan esa ko'plab ko'ngilsizliklar yuzaga keladi. Xuddi shunday biror masala yoki qiyinchilik paytida ham eng yaxshi do'st ma'rifatdir. Bobo kalonlarimiz, buyuk muhaddis Imom Buxoriy esa najot faqat ilmdadir deb ilmning zarurligini ta'kidlaganlar. Demak, yoshlarni yod g'oyalardan asrovchi eng to'g'ri yo'l bu ularning ilm egallashga bo'lgan ishtiyoqlaridir. Zero nazm javohirlarimizda ta'kidlanganidek, chegarada turgan soqchi sarhadni qo'riqlanganidek, sergak va xushyor bugun madaniyat ma'naviyatni doim ogoh bo'lib asramoq darkor. Darhaqiqat, aziz muxlis, madaniyat, ma'naviyat bizni o'zligimiz, iymon va e'tiqodimiz, vijdonimizni o'zida aks ettiruvchi kuch bo'lib, uni asrash hayotimizni asrash singari muhim. Unga qaratilgan har qanday tajovuzdan ogoh bo'lish, himoyalanish barchamizning birlamchi vazifamiz. Shu bois hamisha hushyor bo'laylikki, ma'naviyatimizga putur yetmasin. Ogoh yashaylikki, g'anim bizni mahv etmasin. Tilagimiz yurtimizdagi har bir inson, o'sib kelayotgan yosh avlod mana shu hayotiy haqiqatga muvofiq, yurt taqdiriga daxldorlik hissi bilan yashasin. Biz yoshlarning shiorimiz esa o'zgargani yo'q. Bizdan ozod va obod vatan qolsin. Qadrli tomoshabinlar, dasturlarimiz orqali yana didor ko'rishish baxtini nasib etishini Alloh taolodan so'ragan holda bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.